Assalomu alaykum azizlar. Bugun YouTube monetizatsiyasi haqida gaplashamiz. Aniqroq monetizatsiya haqida umumiy ma'lumot berib o'taman. Uni shartlari, uni qanday ulanish kerak, ularni sozlamalari haqida keyingi videomda tushuntirishga harakat qilaman. Qanday boshladik? YouTube monetizatsiyasi asosiy YouTube'da topiladigan asosiy daromadlardan bo'ladi. Pul topish yo'llaridan asosiylaridan biri. YouTube kanalingizni rivojlantirib olib, o'zini shartlari bor o'sha monetizatsiyaga ulanishda. O'sha rivojlantirib olganingizdan keyin o'sha monetizatsiya orqali ham pul topishingiz mumkin. Monetizatsiya degan nima degani o'zi, ma'nosi nima? U pullash degan ma'noni bildiradi. Ya'ni siz chiqarayotgan videolaringizni pullaysiz. Qanday bo'ladi bu? Siz o'sha ma'lum darajaga yetganingizdan keyin, monetizatsiya yo'qilgandan keyin, YouTube kanal boshqa har xil biznesmenlardan reklama zakaz oladi. Va o'sha reklamalarni sizga o'xshagan, bizga o'xshagan blogerlarni videolarini o'rtasida, boshida, oxirida farqi yo'q qo'yadi va o'sha reklama ko'rilgani, o'shanga kirilganiga qarab va boshqa o'zining faktorlari bor, o'shalarga qarab pul beradi. Masalan, Yevropadan turib o'sha sizni videongizni ko'rgan odam ko'p bo'lsa, reklama qimmatroq Yevropada, demak sizga ko'proq pul beriladi. O'zbekiston va O'rta Osiyo davlatlarida reklama arzonroq. Shuning uchun ham prosmotrga qarab bir narsa deb bo'lmaydi. Videoni prosmotrini soniga qarab aniq bitta summani aytib bo'lmaydi, mana shuncha ishlagan deb. Yana bular har bir qo'ygan reklamasini ko'rilgan sekundigacha hisob kitob qiladi va o'shanga qarab pul to'lanadi. Reklama narxlari ham bor, mavjud, belgilangan. Bular har 1000 kishi ko'rganda, bitta reklamani 1000 kishi ko'rganda eng arzoni 50 sent bo'ladigan bo'lsa, eng qimmati 20 dollardan oshiqroq. 20 dollar atrofida ham bitta reklamani 1000 kishi ko'rsa, shuncha pul berishi mumkin. Bu aniq Germaniya, shu Yevropa davlatlarida shunday qimmat reklamalar ham bor. Bizlarda hali yo'q unaqa. Keyin reklamani ham turi ko'p. O'tkizib yuboradigan reklamalar bor, o'tkizib bo'ladigan bir xil reklamalar bor. Iloji yo'q, ko'rasiz oxirigacha, o'tkizib bo'lmaydi. Yo shu videoni tagida chiqib turadigan, o'ng tarafida, chap tarafida chiqib turadigan reklamalar bor. Hammasini o'zini tarifi bor. Yana bir holat, siz bitta video chiqarganingizda, agar u 9 minut 59 sekunddan oshiq bo'lsa, agar 10 minutdan 1 sekunddan oshiq bo'lsa, siz o'sha reklamalarni o'zingiz joylashtirishingiz mumkin. Videoyingizni o'rtasiga joylaysizmi, oxirigami, yo bitta videoni ichiga 6 ta reklamani joylaysizmi, yo bittani qo'yasizmi? Sizga shans beriladiki, o'sha 10 minutdan oshishi kerak videoyingiz. Agar 10 minutdan kam bo'ladigan bo'lsa, agar 9 minut 59 sekund bo'lib qoladigan taqdirda ham YouTube'da o'zi xohlagan joyiga joylaydi reklamasini. Keyin reklamalarni ham o'zingiz bemalol sozlab olishingiz mumkin. Qanaqa reklamalarni videoyizga qo'yishdi? Masalan, kutubxonani reklamasi bo'lishi mumkin, yo sportivni sport tovarlari reklamasini qo'yishingiz mumkin. Har xil o'zingiz xohlagan narsa, o'zingiz xohlagan mavzudagi reklamalarni ruxsat bersangiz, o'sha reklamalar qo'yiladi. Keyin bu blogerlikni boshladingizmi? Birdan pul kelmaydi. O'tgan darslarimda ham aytgandim. Eng kamida hech bo'lmaganda 6 oy vaqt o'tadi. O'shanga ulgursangiz,
ko'proq videolar chiqarib, qiziqarli videolar chiqarib, podpischikda o'zingizga qaratsangiz, o'shanda 6 oyga ham daromadga chiqib olishingiz mumkin. Bu ham yaxshi natija. Keyin masalan 2 ta kanal bor. Hozir sizlarga misol qilib ko'rsataman. Katta kanallardan O'zbekistonda podpischisi eng ko'p bo'lgan kanallardan biri Rizanova kanali. Mana. Podpischisiga deyarli 4,5 millionta tashkil qiladi. 4 million 440 mingtami shunaqa bo'lsa kerak. Shuncha podpischisi bor. Videolarini ko'ramiz. Mana 13 soat oldin qo'yilgan klip 2000 marta 2000 ko'rilgan, 2000. 16 soat oldingisi 25 mingta. Sal pastroq tushamiz. Har xil ekan. 1 millionda ko'rilgan bo'lsa, ko'rsatib berardim. Mana bu shahzoda 913 mingta, 989 mingta. Yo'q. Yo'q, menga yetmagan. Hozir hozir 1 million talik bo'lsa edi. Chiroyli chiqardi. Mana shunaqa professional katta-katta kanallardan ko'p narsani o'rgansa bo'ladi, imijni o'rgansa bo'ladi, montaj rasmlar qo'yilgan ustiga qanday qilib qo'yish kerak. O'shalar eplayaptiki, shuncha podpischisiga yiqqan. O'sha atrof nima deydi, o'sha podpischilarga yoqayaptiki, turibdi o'sha chiqib ketmayapti ulardan. Rasmlar joylashgan ham, dizaynni ham, kanal dizaynni ham chiroyli qilgan. O'rganadigan narsalar bor. Xo'p. Chiqmadi. Balki bordir, balki yo'qdir. 1 millionta ko'rilgan. Mana 100 mingtani ko'ramiz o'zimiz. Mana Farhod G'ulomov unutaman. 129 ming marta ko'rilgan. Rasmoti bo'lgan. Qarang, agar bitta mana bu 129 ming marta ko'rildi. Bir yana bitta boshqa kanalda bitta video ko'rsangiz, u 100 ming emas, 50 ming marta ko'rilgan bo'lsin. Bundan 2 barobar kam bo'ladi unda. Lekin o'shanda ham bo'lishi mumkin. Mana bu topgan puldan ko'ra o'sha 50 mingta podpischi prosmotr yiqqan odam o'sha video ko'p pul topgan bo'lishi mumkin. Sabablaridan biri buni o'zbeklar ko'radi. O'zbekistonda reklama arzon. Bu birinchi sabab. Uni Yevropadan ko'rgan bo'lishi mumkin yevropaliklar. Yoki Yevropadan turib o'zbeklar ko'rgan bo'lishi mumkin. U ham katta farqi bor reklama narxlarida. U unda 22 dollarlik masalan reklama joylangan bo'lishi mumkin, bunda 50 sentlik yoki 1000 ta odamga. U faktori bor, keyin ko'pchilik mana prosmotr yozaveradi unday qilib. Lekin shunday kirasiz, bir 30 sekund kirib turib yana chiqib ketsangiz ham o'sha bitta prosmotr yozadi o'shani ham. Uni to'liq ko'rilgani, oxirgacha ko'rilgani hisoblanadi. O'sha reklamaga necha marta o'sha reklamani o'zi ko'rilgani hisoblanadi. Va o'sha reklamaga kirsa, u ham rol o'ynaydi. Nima demoqchimanki, bitta videoni shundaygina prosmotrini ko'rib, uni nech bil ishlaganini shuni aytish qiyin. Aytib bera olmaymiz. Taxmin qilishimiz mumkin. Masalan, 100 mingta prosmotr
bo'lsa 50 dollarni kamida hisoblasak menimcha to'g'ri keladi. Agar bo'lishi mumkin, u 200 dollar ham ishlagan bo'lishi mumkin. O'sha 100 ming deb. Nima? 300, 400 dollar, 500 dollargacha ham ishlashi mumkin. O'sha bitta shu 100 mingta ko'rilgan videolar. Bunda o'sha buyoqda. Aytmoqchi bo'lganlarim shular edi. Endi keyingi darsimda monetizatsiyani qanday yoqiladi? Shartlari haqida to'liqroq ma'lumot beraman. Nastroykalarni ham tushuntirishga harakat qilaman. Keyingi videolarimda ko'rishguncha.